Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan boshlaymiz. Bugun iste'dodli xonandamiz Farhodning tavallud topgan kuni. Farhod sizga Shirinning duetdoshi sifatida juda ham yaxshi tanish. Farhod 1991-yil 28-avgust kuni Buxoro shahrida tavallud topgan. O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil olgan. Farhod va Shirin dueti 2011-yilning 11-noyabr sanasida tashkil topgan. O'sha paytlar ikki ijodkor O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil olishar edi. Tashkil topgan ilk kunlardanoq duet bir necha qo'shiq yozishga kirishib ketadi. Ilk qo'shiqqa ishlangan klip esa 2012-yilning eng ommabop kliplari qatoriga kira oladi. Shundan so'ng Farhod va Shirin dueti to'xtovsiz yuqori sari qadam tashlay boshlaydi. 2015-yilning yozida esa ijodkorlar o'zlarining yakkaxon konsert dasturini ham taqdim etishdi. Qisqa ijodiy davr mobaynidagi harakatlar o'z samarasini berdi va konsert ko'tarinki va omadli tarzda o'tdi. Hozirgi kunda ham ikki ijodkor qizg'in ijod bilan band. Kanalimiz nomidan Farhodni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.